Asıl lekin ota deriski turarken oldiga tangirovkani urib diskasi ham boron ne yapishni qo'lni tashab turib jaydari qilib kelishigan joyi bormi? Bor. Ha, deriski rostdan. Haqiqat. Qaysi modelga o'xshatdim? Ya'ni G-Tour X90 ga o'xshatdim. 90 pluslarda vidini beradi avtomashina. Undan kim qiziqsa, buni ham pul bo'shatishga qilib berasizlar. Sabab pul bo'shatishga deyilyapti-ku, nima sabab? Ha? Yakola dilerim bize fakat. Biraz aki 30% lete 78-80 milyon buladı sugurta bile. 80 milyon bile çıkadı değil. Selamun aleyküm dostlar, sizler bilen Uzdrive adminin sorumcu. Aziz dostlar, köplü abunatçılarımız sonra geldi. Tam orijinal skiletten avtomaşinelerle korsatmayasılar. Korsatı indik abunatçılarımız için yetip gelmez. En kızgari tamamı optim narlarda pul boşa çıkı. 750 tatrafı da avtomaşine yetip gelen. Birin ketin malumatını veremiz. Videomuzu başladık. Tamojni skiletten so'ragan obunachilarimiz uchun dostlar, birinchi qo'ldan tamojnidan ko'rsatyapmiz dostlar, pul bo'shatishga yengil qilib beramiz deyshapti. Assalomu alaykum. Charchabayapsizmi? Sonlaringiz yaxshimi aka? Omonmisiz? Rahmat. Ko'plab obunachilarimiz so'ragandi, ya'ni Jack avtomashinalaridan ko'rsating, talab juda ko'p bo'lganligi sababli yetib kelganmiz. Birin-ketin ma'lumot bersangiz juda ham xursand bo'lardik. I sizlarda bu avtomashinalar qancha sotilyapti? Bu avtomashinalardan qancha olib kelgansizlar? Hozircha okeman, tamojniy skladda turibmiz. Mashinalarimiz hammasi bor, Bavan bor, Jack M3 ham bor, orqadan Jack M4 ham bor. Jack M4 dan avtomati ham bor. Bular hammasi B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. O, Damas pasportini bo'lsa bo'ldi ekan, pravasi bo'lsa. Bular ham 9 kechaga o'zi B kategoriya 9 kechaga bo'ladi-da. Yo'g'i o'zi D kategoriya. Ha, tushunarli. Hammasi B bilan hayda bo'ladi, oke? Ana do'stlar. Narxlari hozir aka dekabr oyigacha o'sha o'zi narxida qoladi. Uni batafsil nomer qoldiramiz, chiqsa batafsil ma'lumotini berib, narxlarini aytamiz. Ha, qo'shimcha ma'lumotlar ham berilar ekan do'stlar. Eng qiziqarli tomon bu avtomashinalar hammasi pul bo'shatishga bor. O'ra. Sababi nimaga? Aksiya qilishlarining sababi nimaga? Shu yangi yilni aka, yangi yildan keyin narxlar oshadi. Mana shu dekabr oyigacha narxi o'z kuchida qoladi. Dekabrdan keyin narxlar oshadi. Demakki, ligota soki hammasini yopilyapti-da. O'sha hozir katta partiyani kirib kelyapti. O'shani maqsad o'shani hozir ommaga ko'rsatish. Ha, значит, hozir pul bo'shatishga, tovar bo'shatishga berilyapti. Xuddi shunday, aka. Aha. Narxi anchaga oshadi-da, 3000 atroflarida, 3400 atrofida. 3000, 4000 atrofida oshar ekan do'stlar. Xo'p, sizlarga endi bu avtomashinalar hammasi ochiqmi? Luboyini ko'rsak bo'laveradi. Avtomatdan boshlasak ham bo'ladi. Aha. Xo'p, bu avtomat korobka do'stlar, mana bitta baho beringlar, qorasi lekin o'ta deriski turarkan, oldiga tonirovkani urib, diskasi ham boron, ne yapishni? Bonusiga tonirovkalarni qilib beramiz. Ko'rsatganlaringizda tonirovkalar qilingan. Tayyor tonirovkalar qilingan. Do'stup bor. O, 5 kul choy do'stup avtomashinada. Oldingizda bo'lsa bo'ldi, ochiladi. Mo'g'araylar, mo'g'a rullari ham yengil. Aha. Sekin. Oppali, mana. Qaysi modelga o'xshatdim? Ya'ni G-Tour X90 ga o'xshatdim. 90 pluslarda vidini beradi avtomashina. Mana do'stlar. Motori qanaqa? 2. Turbinami? Turbina. Turbina rasxod qanaqa? Rasxod aka 8 ta. 8 ta 100 ga rasxod qilar ekan do'stlar. Gap yo'q. Propan qo'yib yuborsak bo'laveradi faqat. Propan ham tushadi, aka. Ha, propan ham tushadi. O'zimizda servislarimiz bor, gaz servis. Qiziqsa, u haqida ma'lumot berib o'tamiz, aka. Aha, gap yo'q. Xo'p, sijinalarimiz mexanika tarzda materialni, xo'p, buyurlarimiz o'sha koja, mana ko'rishlaringiz mumkin, katta, keng, mana. Kengligini qaranglar. Lekin bora orqasi ham o'tmas ekan, boya ko'rdim mashinani. Boya haydab keldik, o'zingiz ko'rdingiz. Mana do'stlar. Juda yumshoq mashina, aka. Lekin haqiqatda chopaygan. O'z misol uchun men o'zim ham bittasini ko'rdim, o'zimizda Farg'onada ko'rdim. Oma vid bor-u. Vid deriski vid, rostdan. Haqiqatdan. Chiroyli chiqargan. Vidni yorib bergan prosta. Kimda-kim qiziqsa, buni ham pul bo'shatishga qilib berasizlar. Sabab pul bo'shatishga deyilyapti-ku, nima sabab? Sababi aka shu aytib o'tganimdek, narxlar aka dekabr oyidan keyin 3 narxlar o'z narxi 23000.
Yangi yildan keyin narxlar akillik o'tadi, yopilayotgan tufayli 28 ming bo'ladi. 27 ming, 28 ming aylanib qoladi. Ha, tushunarli. Xullas do'stlar, bu avtomashinalar emishlar ham xuddi shunday. Aha. Bu hozir ligotasi bor deganda, ligotasi misol nimasan bo'ladi? Tamojni narxlari oshib ketadi-da. Utilizatsiya xuddi shunday to'lovlari bor o'sha tamojni. Ha, tushunarli. Xo'p, buni ham ichini ko'rsatamiz do'stlar. Eng qaymoq ketayotgan mashinalardan biri bu avtomashina. Kalitini olaman. Ko'ring-chi, ochiqmi? Yo'q, ochiq emas ekan. Xo'p, mexanik avtomashinamiz. Bunisi, bundan oldingisi avtomat bo'lgan. Xo'p, qaysi biri ochiq ekan? Qaysi biri ochiq? Hozir kalitini olaman. M4 ni hozircha ko'rsatamiz. Bo'ldi, M4 qaysi? M4 ko'rishyapti ekan. Xo'p, ko'raversin. Endi bu avtomashinada qancha ko'p olib kelinsa, Xitoy arzon qilib beradi-da. Misol biz yagona dilleri o'ka bizga, China Motors bizga yagona dilleri bizga faqat. Garantiya bilan kelib, shot supravka olib ketishadi. Mashinalar oq, qora ranglari hozircha tayyor. Ha, buni 10 kun, misol bugun kelsak, bugun bitiramiz. Motori 1.8 atmosferni, metan, propan, вообще momo emas, tushadi. Xullas injiq bo'lmagan mashina bu ham. Tortishlari ham juda ko'pchilik sotib olyapti. I, keyin yana akseleratoring bor edi. Bitta mashina sotib olsak, haliga aksiyamiz davom etyapti aka. Xudo xohlasa 200 ta odam to'lliki. 200 ta odam to'lliki aksiyasini. Qachon tugatiladi bu aksiyamiz? I, nechta o'rin qoldi? Uzoq bir hafta, bir 20 kishicha joy qoldi. Ha, 20 tacha odam qolgan, shoshilib qolinglar do'stlar. Ehtimol siz bo'lishingiz mumkin. Ya'ni bu mashinani sotib olsangiz, yana bitta qo'shib berishi. M3. M3 to'lov qilganlar, M4 ga to'lov qilganlar. Любой электромобильге to'lov qilganlar ham kiradi. 15-noyabrdan 15-dekabrgacha aytib o'tgan edik. Hozir 15-dekabr to'ldi, lekin hali 20 kishi joy bor-da. O'sha 20 kishi to'lliki 200 ta bo'lliki, o'sha boshlaymiz. Hozir shunda bu mashinani sotib olsak, qanaqa mashina podarka qilib beriladi? Xo'p, hozir M3, M4 olgan akalarimiz 3 kishida bor. Taqdir nasib qilgan bo'lsa, xohlasalar M3, xohlasalar M4 ili elektromobil Beijing qo'ygan mashinamiz bor. O'sha 3 ta mashinadan bittasini tanlab olishadi, aka. Xullas 3 xil variant do'stlar sizlarga. 3 xil variant xohlaganingizni. 3-chisiga umra. 3-chisiga sifatli yaxshi kir mashina. 4-chisiga televizor katta. 5-chisiga 5 millionlik voucher. Undan tashqari yana ham bormi? Xohlasalar o'sha 5 millionlik voucherni o'rniga olgan mashinalarimiz kim yutsa ham gaz qo'yib bersak ham bo'ladi. Ana do'stlar, yetmaganiga o'sha propanmi, gazmi qo'yish. Endi misol bu avtomashinalar zapchasidan muammo yo'qmi? Muammo yo'q, aka. Zapchasidan muammo yo'q. Yana bitta magazinni ko'rsatib o'taman zapchaslarni. Zapchasidan muammo yo'q. Zapchaslari muammo emas, o'zimizda bor. Qancha garantiya beriladi? Garantiyasi 1 yil, aka. Ha, 1 yil garantiyasi bor avtomashina. Mana M4 ham bitta ko'ringlar do'stlar. Nima deyapsiz, avtomashina. Oho. Mana bitta hammasini kalitlari bor. Mana bitta M3ni ochib ko'r. Bu somkada ham kalit, bu somkada ham kalit. Gap yo'q lekin. Bu M4 ning mexanikasi. Bir oyda bir shunday 200-300 ta sotib olar ekansizlar-da. Lekin gap yo'q. Mana bu yerlarimiz koja, bu yerlarimiz yumshoq element, bu yerimiz plastik do'stlar. Avtomashina materialni sidinada, bu ham qaymoq ketayotgan mexanika korobkasidan. Kontrol, multrullari, klimat kontrollari bor, aka. Monitor zavodskoy. Monitor zavodskoy. Oldin unaqa kelmasdi-da? Yo'q. Gap yo'q. Mana 2 yil ligota bo'ldim bu avtomashinalarga, taxminan. 2 yil. 2 yilcha ligota bo'ldi. Xullas, bu avtomashinalarni optimiy narxda qanchadan qilib berasizlar? Xudo xolasa, aka, siz nomingizdan chiqsa, skidka qilib beramiz. Ana do'stlar, telefon qilasizlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilsangiz. Boricha, aka, shu dekabr oyigacha uje olishsa yaxshi, chunki skidka narxida olishadi. Keyin yanvarda aytayapman, 3000 4000 narxi oshadi-da. Tushunarli. Xullas, telefon qilasizlar. Haliga qo'lni tashab turib, jaydari qilib kelishgan joyi bormi? Bor, bor, aka. Ha, inshaalloh. Haliga aka minchaga bering. Yo, men hali savdogar bo'lsa, qancha savdogar bo'lsa, kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. Ha, do'stlar. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz, aka. Qo'ldan kelgancha. M3niki ham bormi kaliti? Bo'ldi, ana M3ni ham bitta ko'rsatib beraylik. Mana kalitlari do'stlar. Gap yo'q, Cobalt-nikidaqa kaliti. Daje 3-4 ta joyida ham Cobalt-ni asoratlari bor dedi-yu. Tak. Mana Oppale. Mana mexanika korobka, bunda ham monitorimiz bor.
Şumka, Zavatskoy, avtomashinada. Mana. Materialni sedina. Aha. Endi bu karobkalari, xadovoy sistemasi qanaqa avtomashinani? Xadovlar juda yumshoq aka. Xohlasangiz tez sirayib qo'yib ko'ramiz любойini. Aha. O'sha oladigan klientlarimiz kelishsa ham test drive qilib ko'rishsa bo'ladi. Mana do'stlar, kelasizlar, test drive qilib minib ko'rasizlar. Yoqsa rullar elektronli. Asha zo'r. Damasga o'xshab qiynalib burab o'tirmaysiz. Ha, pechkalari ham, konditsionerlari ham, vabshe damini berib yuboradi-yu. Lekin akalarimiz bilishadi, kommentariyaga kutib qolamiz, chiroyli ответ qilib. O'zimizda ham bu avtomashinadan adashmasam 3 dona yuribdi. 3 dona emas, vodiyda ham ko'p yuribdi. Yo'q, misol, imina mani territoriyamda, ya'ni misol uchun aytaylik. Sasayt. Ha, sasaytlar. 3 dona yuribdi. Ya'ni qo'shinlar dedi-yu shunaqa. Tanish bilishlar. Xo'p. Endi bu avtomashinaga savollarning biri, ya'ni mani pulim yo'q deganlar bor-da misol uchun. Yetmay qoladi, damasimni sotaman. Damasimni sotib turib taxminan 5000, 6000, 7000 pulim bor dedi. Qisqacha aytib o'taman hozir. Aha. Pasport, bitta pasport zaten shart bilan beriladi. Aha. Banka boriladi xohlagan banklarga. Aha. O'zlari klientlarni o'sha damas sotsalar ham bemalol yetadi boshlanish to'lovi. Xullas aka 30% g'ida 78-80 million bo'ladi sug'urta bilan. Aha. 80 million bilan chiqadi-da. 80 million. 80 million bilan chiqadi. Daje do'stlar, o'sha damas, eskiroq damas bo'layotgan bo'lsa ham taxminan olsalaring bo'lar ekan do'stlar. Yana uni batafsil banklar bilan gaplashsalar, bizda shartnoma aytaman-ku. Pasport ketirsalar, imkoniyati bor. Haligi bir xil kompaniyalar ham bo'lyapti-ku, penallar va foizlarsiz lizing asosida ham berishyapti-ku. Lizing asosida olsalar ham bo'ladi, lekin lizing aka. Aha. Yo'nalish qilib bera olasizmi? Tavsiya bermayman, chunki aka o'rtada yomon bo'lib qolasiz. Ertaga u lizing kompaniya yopilsa, u lizing kompaniyaning nomida bo'ladi mashinada. U yopilsa mashina ham qo'ldan ketadi-da. Undan ko'ra через bank olishsalar yaxshi. Chunki o'zlari nomida mashina taqqa turadi. Zato mashina o'zlari nomida-da. Oyma-oy to'lab yurishadi. Gap yo'q. Xullas, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Mana xohlagan modelingizdan kelishtirib qilib berishadi. Xullas, ana boshliqning oldiga kirib pulni tars tashab turib kelishavergan joy bor. Xohlasalar kirib, пожалуйста. Gap yo'q. Gap yo'q. Sizga ham kattakon rahmat ma'lumot uchun aka. Omon bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'linglar do'stlar.